Rubin Shams mas'uliyati cheklangan jamiyati yangi manzilda o'z faoliyatini boshlaganligini ma'lum qilamiz. Korxona tomonidan buyurtmalar asosida zamonaviy dizaynlarda bejirim darvozalar, eshiklar, havozalar, panjara va zinalar, kravatlar, kachelyalar, bolajonlar uchun alvonchlar va boshqa temirdan turli xil mahsulotlar ishlab chiqariladi. Shuningdek, korxonada mijozlarning chizmalari va keltirilgan rasmlar asosida ham buyurtmalari tayyorlab beriladi. Rubin Shams mas'uliyati cheklangan jamiyatida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni kredit asosida ham xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 715 06 60 745 06 60.